diqqat e'lon o'zbekistonliklar mustaqillik bayramida ketma ket 5 kun dam oladi prezident farmoniga binoan kelayotgan bayramda ish haftasi turidan qat'iy nazar idoralar korxona hamda tashkilotlarning barcha xodimlari ketma ket 5 kunlik ta'til beriladi 1 sentyabr chorshanba mustaqillik kuni 2 sentyabr payshanba qo'shimcha dam olish kuni 3 sentyabr juma qo'shimcha dam olish kuni 4 sentyabr shanba dam olish kuni hamma uchun ish haftasi turidan qat'iy nazar beshinchi sentyabr yakshanba dam olish